Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbi Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda tabib xizmatiga haq berish mavzusini yakunlagan edik. Bugungi mavzuyimiz kasallikka tashxis qo'yish. Mujohiddan keltiriladiki, Sa'd aytdilar, bir kuni men bemor bo'lib qoldim. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem meni ko'rgani keldilar. U zot qo'llarini mening ko'kragimga qo'ydilar va ko'krak qafasimni ichki a'zolariga sovuq bir narsa kirishini his qilgunimcha mana shunday ushlab turdilar dedi. U zot aytdilarki, sen darhaqiqat muf'ud bo'libsan. Xullas kalom meni Saqif qabilasidan bo'lgan mashhur tabib Haris ibn Kaldaga jo'natdilar dedi. E'tibor bering dedi muallif. Bu yerdagi muf'ud deb bu kishini aytishi aynan ko'krak qafasi a'zosining kasalligi tufayli dedi. Bunga endi sharh beradigan bo'lsak, bu yerdagi Sa'd ibn Abu Waqqos radhiyallohu anhu bo'ladilar va bu yerdagi Haris ibn Kalda deb Saqifdan bo'lgan mashhur tabib aslida g'ayridin bo'ladi, butparast va yozilishicha boshqa ma'lumotlarda keltirilishicha ular umrini oxirigacha ham islomni qabul qilmaydilar. Va bundan ulamolar ushbu hadisdan kelib chiqib aytishganki, g'ayridin bo'lgan tabibga murojaat qilish, unda davolanish joiz deyishgan. Shu bilan birga ko'rmoqdamizki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bemorni ko'rgani kelib, qo'llarini ko'kraklariga qo'yganliklari va unga qaysi bir darajada tashxis qo'ymoqdalar, muf'ud deb nomlamoqdalar. Boshqa manbalarda, boshqa bir hadisda, boshqa lafzda keladiki, o'shanda sening yuraging kasal dedi. Ya'ni bu yerda muf'ud yurak kasalligi ekanligiga demak ishora bo'lmoqda. Boshqa lafzda bu yerda kelmagan, boshqa manbalardan topgan ma'lumotga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'sha tabibga yo'naltirganlar. Bu demak darhaqiqat u g'ayridin bo'lsa-da, Rasululloh alayhissalom yo'naltirganligi bunga joizligini ko'rsatmoqda. Shu bilan birga o'sha tabib 7 ta ajva xurmosini olib urug'i bilan maydalab, ezib, suv bilan ichishga buyursin dedi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nima, qanday ichish kerakligini ham tushuntirib o'tmoqda. Bundan shunday xulosa qilishimiz mumkinki, ba'zi paytda g'ayridinlar musulmonlarga harom bo'lgan, nojoiz bo'lgan bir mahsulotni yoki usulni tavsiya qilishi mumkin. Lekin bunda, demak, maslahat qilish kerak. Agar boshqa bir halol chorasi topilsa, o'shani qilish kerak. Topilmasa, unda ba'zi ulamolar o'limdan chiqish uchun, ya'ni hayot-mamot masalasi bo'lgan holatdagina ba'zi narsalarga joiz deyishadi. Shunda ham, demak, ahli ilmdan so'rash lozim bo'ladi. Mana ko'rib turganimizdek, birinchi o'rinda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'llarini bemorning ko'kraklariga qo'ydilar. Shuningdek, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, qachonki sen bemorni ko'rib bo'lganingda, qo'lingni uning peshonasiga qo'ygin va undan hol-ahvol so'ragin, dedilar. Ushbu hadisni Imom Termiziy rahimahulloh keltiradilar. Mana, bu ham juda muhim narsa ekan. Bemorning peshonasiga qo'limizni qo'yib, biz uning tana haroratini, umumiy holatini, terini holati, turg'orini bilishimiz mumkin. Bemordan hol-ahvol so'rasak, bemor ancha o'zini yaxshi his qilib boshlaydi. Mana ba'zida bemorlarimiz keladi, menga ham aytadiki, palonchi shifokor ko'rdi, meni hech bir joyimda ushlab ham ko'rmadi. Shunday aytdi tashxisini dedi. Bo'lishi mumkin deyman, rang ro'yingizdan, turishingizdan ham bir narsa aytish mumkin, lekin qo'limiz bilan mana pulsa diagnostika dedi. Bilak sohadagi tomirni, vena tomirlarini, ichkaridagi qon tomirlarini, arteriyalar bo'lsin, o'sha yerdagi demak qon urushlarini his qilib, yurak qon tomir tizimidan tortib, bemorning umumiy o'sha mizoji haqida ham
ko'p narsalar aytishimiz mumkin ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedi muallif, bu yerda hadis keltirmoqdalar. Bemorning ustiga qo'llarini qo'yish odatlari bor edi, dedilar. Ushbu hadis İmam Buxoriy rahimahullohdan keltiriladi. Demak, Rasululloh alayhissalom bemor ko'rganda qo'llari bilan demak, ularning bemorning ma'lum bir tanasini qismiga qo'yib, hol ahvol so'raganlar. Bu ham bizga ko'p narsani beradi. Mana biz shaxsan jarroh sifatida qorin og'rig'iga shikoyat qilgan bemorni qornini paypaslab ko'ramiz. Og'riq sohasi qaysi a'zoga to'g'ri kelishini, uning og'riqning darajasi, turli sinamalar o'tkazamiz va tashxis qo'yishga harakat qilamiz. U o'tkir appendicitmi yoki oshqozon yarasi bilan bog'liq muammomi, mana shularni o'rganish uchun juda ahamiyatli ekan. Ushbu sarlavhada mavzu yakunlanib, shunga bog'liq bo'lgan davomidagi yangi sarlavhani qo'shamiz. Inshaalloh bu yerda tashxis qo'yish va davolashning o'rtasida bog'liqlik deyilgan. Abu Sa'd aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, sizga tashxis qo'yuvchi iymon egasi bo'lsa, ya'ni musulmon bo'lsa, unga ehtirom ko'rsating. Zero u Allohning nuri ila sizni ko'radi. Mana ushbu hadisga binoan biz ko'rmoqdamizki, tabiblar Allohning nuri bilan bemorlarni ko'rib, unga tashxis qo'yishadi. Dardini, sababini aniqlashga harakat qiladi. Xuddi shu manbadan boshqa hadis keladiki, agar sen bir insonni ko'rsang, uning terining rangi sariq bo'lsa, sarg'imtir bo'lsa va u bemor bo'lmasa, hamda xudojo'y bo'lmasa, bilginki, uning chuqur qalbining ichida haqiqiy musulmonlik yo'qdir, dedi. Ajib. Bu hadisni sharhlash oson bo'lmaydi deb o'ylayman menga, chunki bu yerda iymon masalasi. Insonning qalbida, demak, iymon bormi, yo'qmi bilish juda qiyin. Ammo ushbu hadisga ko'ra biz insonning terisi rangi sariq bo'lishi, agar u bemorlik bilan bog'liq bo'lmasa va u inson bir taqvodor bo'lmasa, xudojo'y bo'lmasa, xudoni tanimagan bir inson bo'lsa, unda u uning qalbida islom yo'q degani deyilmoqda. Qanday buni tushunish mumkin degan savol paydo bo'ladi. Hozir xayolimga bir narsa keldiki, ba'zida bir taqvodor mo'ysafidlarni ko'ramiz yoki bir mu'min musulmon kishilarni ko'ramiz, yuzidan bir nur taralib turgandek bo'ladi. Mana shu nur insonning o'sha ichidagi qalbidagi iymoni, taqvosi yuzasidan yuziga, tanasiga, terisiga bir belgi bo'lib chiqmoqda. Demak, shundan xulosa qilishimiz mumkinki, insonning qalbi nifoqqa, turli illatlarga to'lgan bo'lsa, bu ham terida o'zini namoyon qilishi mumkin. To'g'ri, terining rangi sariqligi uni ham turli xili bo'lishi mumkin. Limon rangda, to'q sariq, jigarroq, yer rangi yaqinroq va har xil. Va bular ba'zida kasallik bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Yo bo'lmasam, o'sha insonning ota-onasidan olgan irsiy ma'lumoti, bir tabiiy o'zining rangi ham sariqroq bo'lishi mumkin. Lekin shu bilan birga bu narsa agar o'sha yuqoridagi aytilgan kasallik bo'lmasa, uning bir o'sha tabiiyligi bo'lmasa va u odamni amallari, gaplarida Allohga bir iymoni bo'lmasa, unda uning qalbida o'sha nifoq borligidan ham bilishimiz mumkin ekan deb aytishi mumkin. Shu borada o'zimning shaxsiy fikr mulohazalarimni keltirmoqdaman. Anas radhiyallohu anhu dan keltiriladi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, dar haqiqat Allohning qullari ichida shundaylar borki, ular bir insonni bir ko'rishda bilib olishadi. Ushbu hadis Abu Nuaymda. Nima degani bu? Demak, Alloh taolo ba'zi insonlarga, ba'zi bandalariga shunday bir xususiyatni beradiki, ular boshqa insonlarga bir nazar solish bilan ular haqida ancha ma'lumotlarni bilib oladi. Ularning ruhiyati, jismining holati haqida desak bo'ladi. Davomida muallif keltiradiki, fiziognomika ilmining mohiyati shundaki, bu tashqi belgilariga qarab
İçki dünyasında keçiyotgan narsalarını biliş deyilgen. Bir de Ruslar fizyognomika deyilgen, deyişken, bu söz köproq bizdagi tabobatdagi mizojiga to'g'ri keladi deyman. Fizyognomika o'zi hozirda ham zamonaviy ilmlar ichida bor. Garchand uni hamma demak tibb ahli, tibbiyot vakillari tan olmaydi, ba'zida uni yolg'on ilm deb ham aytishganlar bor. Hozirda bu shunday fikr mulohazalari bor. Lekin aslida bu eskidan mavjud bo'lgan bir ilmki, fizyognomika shaxslarni tipini, turini, qalb va tana salomatligini, holatini yuzi va tashqi ko'rinishidan aniqlash hisoblanadi. Bu narsa tabobatda juda ham rivojlangan, zamonaviy tibbiyotda birozgina bunga, demak, e'tiborsiz qolgan bo'lsa-da. Aytishadiki, aqliy bir kuch qalbda yig'ilganki, u unga teskari bo'lgan narsalarni ko'rsatib beradi. Nima degani bu? Bunga sharhlaydigan bo'lsak, shunday insonlar borki, ularning qalbida bir aqliy kuch borki, insonlarning o'sha qalbdagi narsasini ochib beradi. Teskari o'sha tashqi yuzi qalbiga to'g'ri kelmagan narsani ham, demak, ochib beradi. Davomida aytiladiki, qalbning ustida bo'lgan hukmronlik shundayki, xuddi sherning o'zining o'ljasi ustida bo'lgan hukmronlik kabidir. Aynan shu orqali u aniqlaydi, tanlaydi. Ya'ni sher o'zining demak o'ljasini ko'rib, uning o'ljasimi yo'qmi aniqlab oladi, qanaqa u va shu orqali ta'sirini ham o'tkaza oladi. Xuddi shunday qalbni ustidan hukmronlik deganda, mana tabiblar ba'zida psixolog bo'lib ketishadi, bilamizki, bemorlarni ko'rishimiz bilan ularning yurish-turishi, hatto harakati, so'zlariga qarab ma'lum bir xulosalar chiqara olamiz. Shuning uchun tabiblar bir psixolog bo'lishlari kerak deyman. Bir vaqtni o'zida davomida aytadiki, qachonki fizyognomika amaliyotda qo'llanilar ekan insonlar tomonidan, ular o'sha kimni ko'rsa, o'sha insonning demak ilmi haqida, ta'lim olgan olmaganligi, iymoni haqida, iymon ahlimi yoki kufr ahlimi, mana shu ilmning asosiy prinsiplarini tushungan holatda shu darajaga yetadi dedi. Bu yerda biz fizyognomika deganda, biz aytdik yuqorida, odatda tabobatda mana mizoj tushunchasini, xuddi shuningdek tabib bo'lmaganlar ham borki, insonlarni yuzidan, turishidan ko'p narsani ayta oladi. Hayotiy bir bu bir tajriba deydi. Malaka. Dar haqiqat deydi Imom Suyuti, bunda bir belgilar bor. Qachonki ushbu belgilarni biz sharhlasak. Buyuk Alloh aytadi deydi va Qur'oni Karimning 16-chi surasi, Nahl surasining 75-chi oyatini keltiradilar. Ular teng bo'lurlarmi? Hamdu sano Allohgadir dedi. Ya'ni bular teng bo'lurmi? Bu tushunarliki, Alloh taolo har bir insonlarni o'ziga xos xususiyatlar bilan yaratganki, ilm ahli bilan demak ilmi yo'q inson birga bir xil bo'lmagandek, bular teng bo'lurmi dedi. Insonlarni mana shu fizyognomikasidan ko'p narsalarni, insonlarni farqlarini bilib olish mumkin ekan. Shuningdek, bu fizyognomikaning amaliy qo'llanilishi, ya'ni bu yerda o'sha mizojni aniqlash shuni anglatadiki, men bu kishini tashqi ko'rinishini ko'rib chiqdim va aniqladim ichki a'zolarining nomunosib ishlayotganidan. Yo bo'lmasam, qisqa qilib aytganda, men uni o'rganib chiqdim degan ma'noni anglatadi dedi. Bu degani tabib o'sha fizyognomikani, mizojini qo'llar ekan, u bir qarashda bemorning tashqi ko'rinishini o'rganib chiqib, uning ichki a'zolarida dard borligini, kasallik kelib chiqqanligini aniqlay oladi. Tekshirib chiqqan bo'ladi. Mana hozirda turli xil UZI, MRT, kompyuter tomografiya tekshiruvlari, laboratoriyalar bor. Demak, mohir tabib bemorni umumiy ko'rinishini ko'rib, demak, kerak bo'lsa paypaslab ko'rib ham
ko'p ma'lumotlarni aytish mumkin, tashxis qo'yish mumkin. Afsuski, bu narsa hozir texnika va umuman rivojlanish bilan birga aks holatini ko'ramiz. Bemorlarni tashxis qo'yishda xatoliklarga yo'l qo'yiladi, qachonki bemorni o'zini ko'rmasa, bemorni o'zini tabib ko'rmasa, paypaslab ko'rmasa, demak, qiyin. Ushbu ilm juda foydalidir shunday holatlarda, dedi muallif, qachonki kasallikning sababi noaniq bo'lsa. Bunday holatlarda tabib tananing temperamenti, ya'ni mizojini o'rganib chiqadi, qarab chiqadi va unga tashxis qo'yadi. Uning teri rangi, harorati, tanasini paypaslagan holatda, ko'z bilan ko'rgan holatda tashxis qo'yadi, dedi. Mana ko'rganimizdek, bu juda muhim narsa ekan. Mana shu orqali kelajakda biz yana ma'lumotlar qo'shishga harakat qilamiz. Mana pulsa diagnostika haqida aytdik. Tomirni ushlab ko'rib tashxis qo'yish, tashqi ko'rinishdan xiromantiya, xirognomiya degan ilmlar bor. Yoshligimda, talabalik davrimda shu bilan qiziqardim. Barmoq va kaftdagi chiziqlarga, holatiga, shakliga qarab kasallik belgilarini aniqlash. Mana shu mavzusida ham qiziqishimiz bo'lgan. Albatta, bu yerda folbinlikdan yuqori, uzoqda bo'lgan holatda. Ya'ni bu yerda kelajakni aytish emas, balki kasallikni prognoz qilish, oldindan ko'ra bilish, yo bo'lmasang bir kasallikka tashxis qo'yishda bir belgi sifatida qo'shimcha ma'lumot olish nazarda tutilgan. Ushbu ilmlarni o'rganishni Alloh taolo xayrli qilsin, foydali ilm olishligimizni yanada ziyoda qilsin. Robbi zidni ilma deb duo qilamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa, kaminadan deymiz. Agar yutuqlar bo'lsa, bu Allohning inoyatidan. Keyingi darsimizda inshaalloh qarama-qarshi jinsdagilarni davolash, qarindosh bo'lmagan o'zga jins vakillarini davolash mavzusini yoritamiz. Keyingi darsda ko'rishgunimizcha xayr deb qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.